kasbni tanlayotgan paytingizda baribir sizlar o'zingizga yoqqan kasb tanlashlik bu birinchi ishda. Ya'ni matematik ingliz tiliga doir juda ham ko'p institutlar bor. Biz shunchaki deylik moliyani institutga kirishimiz mumkin yoki narxozga yoki tatuga yoki temir yo'lga deb yo'nalish berishimiz mumkin, lekin u asli qaysi kasb egasini aniqlab olish kerak. Moliyachi bo'lsa moliyaga topshirish kerak. Dasturchi bo'lsa dasturlash sohasi bo'yicha harakat qilish kerak. Ya'ni marketing, ya'ni yo'nalishni siz tanlaysiz, ya'ni siz o'zingizga yoqqan kasb tanlaysiz, undan keyin universitet tanlaysiz. Ya'ni bizni fikrimizga qarab, ya'ni biz tavsiyamizga qarab siz topshirsangiz bu noto'g'ri jarayon. Ochiq aytaman, o'zingizga yoqqan kasb tanlang birinchi va shu kasb bo'yicha tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Ya'ni bu berilgan imkoniyat ertaga bo'lmasligi mumkin. Ya'ni bu yil oxiriga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Ya'ni hozir sizlarda nima deydi? Imkoniyat bor. Harakat qilsangiz bo'ladi. Bu imkoniyat hammada ham yo'q. Qadriga yetib o'qishingiz kerak faqat shu narsani. Shu.